2023 yılda biz yana bir bosqichga o'tdikki, ya'ni fuqarolar birgina pasport orqali tayinlash tizimi yo'lga qo'yildi va bunda bugungi kunda biz ma'lumotlarni, ya'ni zarur ma'lumotlarni demak tegishli vazirlik va idoralarning axborot tizimlaridan olmoqdamiz va keyingi bosqichda 2025 yildan boshlab demak fuqarolar pensiya yoshiga yetganda 2025 yil 1 mart sanasidan boshlab fuqarolar pensiyaga yoshiga yetganda, ya'ni yoshga doir erkak kishilar 60 ga, ayol kishilar 55 yoshga to'lganda pensiya jamg'armasi o'sha personallashtirish markazidan fuqaroni pensiya yoshiga yetganligi to'g'risida ma'lumotni elektron shaklda oladi va fuqaroni barcha o'sha ish haqi va ish stajiga doir ma'lumotlarni tegishli vazirlik va idoralardan elektron shaklda oladi va fuqaroni murojaatisiz, ya'ni hozirgi kunda fuqarolar pensiya jamg'armasiga yoki xat orqali yoki elektron shaklda murojaat qilish imkoniyati yaratilayotgan bo'lsa, endilikda 2023 yil mart oyidan boshlab fuqarolar birorta davlat organiga pensiya tayinlash uchun murojaat qilmaydi va ushbu elektron ma'lumotlarga asosan pensiya jamg'armasi avtomatik ravishda proaktiv shaklda pensiyalarni tayinlab beradi va fuqaroni telefon raqamiga demak SMS shaklda yoki o'sha elektron pochtasiga demak elektron shaklda fuqaroga siz pensiya yoshiga yetdingiz, tabriklayman, demak sizning pensiya stajingiz shuncha miqdor, pensiya miqdoringiz miqdori shunchani tashkil etadi degan ma'noda demak SMS xabari xabarnoma keladi demak.